hayotni umuman olganda mana shu muhtasham binoga qiyos etadigan bo'lsak, uning baquvvat ustunlari albatta ilmli, bilimli kadrlar hisoblanadi. Albatta, ilm, ma'rifat har bir davlatni, jamiyatni ustuni hisoblanadi. Aynan O'zbekistonni 5 yillik yangilanishlari davrida ham bir muhim qadam qo'yildi. Bu albatta O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining faoliyati bo'ldi. Bu nima degani? Bu albatta O'zbekistonni aynan mana shunday bugun zamonaviy fikrlay oladigan, ilmli, ma'rifatli kadrlar bilan ta'minlash va bugun mana shu tizim o'zini muvaffaqiyatli bir ijrosini topyapti deb ayta olamiz. Bugun biz kelajak liderlari davrasidamiz. Aynan mana shu agentlik tashabbusi bilan har bir hududlarda kelajak liderlari klubi a'zolari tashkil etildi va klub a'zolari ham shunchaki bir tuzilgani yo'q. Ular 3 bosqichli imtihondan o'tishdi va mana shu jarayonlarga ham klubni har bir hududlarda tashkil topganiga ham bugun 3 oy vaqt o'tdi. Bugungi zamonni shiddati nuqtai nazardan e'tibor beradigan bo'lsak, bu kichik fursatlar emas. 3 oyda juda ko'p narsalarga ulgursak bo'ladi. Juda ko'p yutuqlarga erishsak bo'ladi. Yetarli tajriba to'plasak bo'ladi. Demak, bugungi yoshlar siyosatini amaldagi ijrosi sifatida namanganlik kelajak liderlari bilan suhbatlashamiz. 3 oy o'tgan fursat ularga nima bera oldi? Kelajak liderlari klubidan nima olishdi? Ularning hayotga bo'lgan munosabatlarida o'zgarish bormi? Suhbatimizga siz ham jonli efirda guvoh bo'ling. Siz ham o'zingizni bu boradagi nuqtai nazaringizga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum liderlar. Xayrli kun. Umuman bugun sizlarni baxtli yoshlar safida deya olaman. Nima uchun? Bugun har birimiz O'zbekistonni bir yangi bosqichdagi rivojlanishga hammamiz harakat qilyapmiz, to'g'rimi? Bu borada siz yoshlarga juda katta ishonch berildi, imkoniyat berildi. Bugun o'qiyman, ishlayman degan yosh vatanparvar o'g'il-qizlarga imkoniyatlar keng. To'g'rimi? Bugun biz ayta olaman, sizlar ham meni fikrimga qo'shilasizmi, yo'qmi bilmadim. Bugun biz o'sha jamiyatni yetakchi shaxslardan biri bo'lishimiz uchun mana bu o'zimiz orzu qilgan bir manzillarda ishlashimiz uchun bugun tanish bilishimiz kerak emas, to'g'rimi? Bizni qayerdadir ammamizni o'g'li yoki tog'amiz ishlashi shart emas bugun. Bizga yoki falonchi pulimiz bo'lishi kerak emas. Bugun sizlarni fikr mulohazalaringizni bilmoqchiman. Bugungi zamonaviy liderlar qanday bo'lishi kerak va eng avvalo mana shu savolimga javob bersangiz, 3 oylik davr mobaynida sizni tafakkuringizda, sizni dunyo qarashingizda nimalar o'zgardi? O'zi o'zgardimi? Albatta. Assalomu alaykum. Avvalo, ismim Said Akbar, Kelajak liderlar klubi prezident sifatida faoliyat olib boryapman va bir vaqtda Namangan davlat universiteti tayanch doktorantiman. Mana bu liderlar klubiga tortgan narsa birinchi navbatda shu yoshlarni bugungi kundagi zamonaviy fikrlaydigan haqiqiy liderlar safida bo'lish va o'zimni lider sifatida yangitdan tarbiyalash bo'lsa, ikkinchisi bu aynan ilmiy ishim doirasida mana shu yoshlarda liderlik qobiliyatlarini rivojlantirish bo'yicha o'z ilmiy tadqiqot ishlarimni olib boryapman. Bu bugungi zamonaviy lider qanday bo'lish kerak degan juda ham o'rinli savol berdingiz. Bilasizmi, bu qiziqarli fakt bor. Amerikalik tadqiqotchilarni Warren Bennis va Nanoslarni tadqiqotlariga qaraganda butun dunyoda 850 dan ortiq ta'rifi bor liderni. Va qolaversa bugungi kunda o'tgan asrning o'zida liderlar bo'yicha 11 mingdan ortiq kitoblar, maqolalar yozilgan. Bu nima demoqchiman? Bu liderlarni, umuman lider yoshlar, jamiyatdagi haqiqiy lider tarbiyalash bu har bir zamonni o'ziga dolzarb ahamiyat kasb etib borgan. Aynan shu ma'noda ham bugun davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan O'zbekistonda shu kelajak liderlar klublarini faoliyatini tashkil qilish, yangi avlod zaxira kadrlarini, istiqbolli yoshlarni tarbiyalab borish tashabbusi ilgari surildi. Albatta biz yoshlar ham bunga befarq qaramadik, juda katta qiziqish bilan bu narsaga qo'l urdik va men bir narsa aytishim mumkinki, mana shu 3 oy davomidagi faoliyatimiz davomida birinchi navbatda o'zimizga bo'lgan ishonchni mustahkamlay oldik. Qolaversa mana shu davlat tashkilotlarida, hukumat umuman idoralarida zamonaviy kadr qanaqa bo'lish kerak bo'lgan bor bilim va ko'nikmalarni, kasbiy kompetensiyalarni olib o'zimizga singdirib boryapmiz. Buni nimada ko'rishimiz mumkin? Masalan, hozir so'zingizda ham ta'kidlab o'tdingizki, bugungi lider yoshlar nafaqat bugun jamiyatda faol bo'lib, balki bugun o'zi xohlagan kasblarda faoliyat olib borish uchun erkin ochiq yo'l
ochildi. Ya'ni Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan elektron platforma yo'lga tushirildiki, soat sayin ishlaydigan bir tizim tashkil qilindi. Ya'ni bugun haqiqiy meritokratiya tizimi yo'lga qo'yildi. Ya'ni biz hech qanaqa urug' aymoqchilik yoki mahalliychilikni ro'kach qilmagan, tanish bilikchilikni chetga surgan holatda o'zini bilimi bor, o'zini salohiyatiga ega, haqiqiy chinakam bir vatanparvar, fidoyi, mas'uliyatli yoshlar bugun shu ochiq tanlovlar orqali umuman kadrlar har bitta sohada o'zini bir sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bilasizmi, bu eng katta yutuq mana shu joydan boshlanadi deyman-da. Har bir davlatni taraqqiyot mezonining bir ildizi mana shu joyda deb o'ylayman-da. Albatta. Chunki bu bilasizmi, avvallari solishtiradigan bo'lsak, oddiy tashkilotdagi bitta bir lavozimni ham biz ochiq oydin bila olmasdik. Lekin u yerga hujjat topshirish yoki bo'lmasa u yerga ishga kirish istagida qaysidir ma'noda bizga baryer bo'lardi. To'siq bo'lardi, qo'rquv bo'lardi. Bugungi kunda bu narsalar butkul yo'qoldi, ya'ni bu narsaga ijobiy qadam tashlandi. Ya'ni har bir bugun bitiruvchi bo'ladimi, har bir o'sha ishlash istagidagi yosh bo'ladimi, shu ochiq platforma orqali hujjatlarni topshirib, o'zi istagan kasbni ega bo'lishi, qolaversa bugungi kunda shu jamiyatga foydasi tegadigan yangi O'zbekiston barpo etishda o'zini bor bilim va g'ayratini bunga safarbar eta oladigan haqiqiy lider yoshlar shu yuqoriga ko'tarilib borgan sari. Bu ham bu mamlakatimizda kadrlarga bo'lgan e'tibor yoshlar siyosatini yanada bir jadallik bilan olib borayotganini bir namunasi sifatida ko'rishimiz mumkin. Men hozir fikrlaringizni eshitib xursand bo'ldim. Sizda mana shu 3 oylik mana shu o'tgan fursat sizda bir eng katta har bir insonga, har bir kadrga, har bir davlat xizmatchisiga kerak bo'ladigan bu ishonch bergan. Ya'ni bu bilimga ishonch. Bugun siz yaxshi bilyapsiz, yaxshi anglayapsiz. Bilimli inson, ilmli inson bugungi mana shu jamiyatimizda xor bo'lmaydi. Uni bugun davlat o'zi qo'llab-quvvatlaydi. Mana shu fikr sizda eng asosiysi shakllangan. Bu juda ham yaxshi nuqtai nazar deb o'ylayman. Abbos, mana siz yosh lidersiz. Umuman bugun yoshlarning orasida yosh tadbirkor nomi bilan ko'proq tanilgansiz. Sizni mana shu yosh tadbirkorimizni umuman hayotga bo'lgan munosabatini o'zgartira oldimi? Mana klub. Avvalambor assalomu alaykum. Men Abbos Polvonov, kelajak liderlar Namangan klubi a'zosiman. Qolaversa tadbirkorman, o'zingiz aytgandek. Hozir yuqorida ajoyib fikr bilan boshladingiz, ya'ni urug' aymoqchilik, tog'asi, ammasi yoki kimdir vazirlikda ishlagan bo'lishga. Men yoshlarimizga yaqqol misol sifatida aytaman, bir tog' bolasi sifatida bugun qaysidir ma'noda ozginagina harakatimizni qo'llaydigan, bizga turtki beradigan, dalda beradigan, uni birlashtira oladigan, uni ustida ishlashga sharoit yaratib bera oladigan klub bo'ldi desa bo'ladi. 3 oylik hisobotni bir og'iz so'z bilan aytish mumkin. Oldin biz faqat o'zimizni o'ylagan bo'lsak, bugun klubga shakllanganimizdan keyin klub atrofiga aynan shunday liderlarni yig'ish, jamiyatdagi umumiy biz kabi yoshlar muammolarini o'rganish, ular bilan birgalikda xalqni, jamiyatni dardi bilan yashashni o'rgandikda. Haligi aytiladi-ku, hayot boshqa, xayol boshqa. Juda to'g'ri. Ya'ni biz hayotni o'rganyapmiz-da. Biz insonlikni o'rganyapmiz, rahbarlikni o'rganyapmiz, liderlikni o'rganyapmiz. Prezidentimiz tashabbuslari bilan aytganda biz inson qadrini tushunyapmiz-da endi. Ya'ni bu 3 oylik davrda biz lider bo'lib shakllanmadik. Biz liderlar qamroviga kirib bordik. Va biz o'zimizda shunaqa tushuncha bo'ldiki, atrofimizga xuddi shunday liderlar bugun qishlog'imizga boramiz, o'zingiz aytganingizdek, bugun senga e'tibor bor. Bugun yosh sifatida sen harakatingni qilsang, seni qo'llaydigan tashkilot bor, seni qo'llaydigan hukumat bor deb bemalol ochiq oydin ayta olamiz. Biz kitoblarda o'qiganmiz, jadidlar davrini o'qiganmiz. O'sha davrda ham shunaqa yoshlar bo'lgan. Lekin ularni qo'llaydigan bir qaysidir ma'noda hukumat bo'lmagan. Men o'shaning uchun davlat bo'lmagan. Bugun O'zbekiston umuman yangicha yo'ldan yuryapti. Yoshlar, kadrlar masalasiga e'tibor. Bu o'rinda o'sha kelajak liderlarning faoliyati yaxshi. Biz o'zimizdagi kamchiliklarni ham ustozlarimiz, mana seminar treninglarimiz, psixologik treninglar, lider rahbarlar bilan uchrashuvlar bo'ladi. Hammasida o'zimizni mustahkamlash barobarida o'zimizda yaratilayotgan tushuncha tamoyillarni o'zimizda hamqishloqlarimizga, mahallamizdagi
yoshlarga, hamkasblarimizga aytish imkoniyati mavjud. Biz qo'rqmaymiz, dadilmiz, ochiq va oydin ayta olamiz. Menimcha klub 3 oy mobaynida bizga aynan shu narsalarni taqdim etdi va bu taqdim etishda davom etyapti. Juda ham yaxshi. Hozir siz ham bir fikrni aytib o'tdingiz, men e'tiborimni tortdi. Avval biz mana shu klubga kelgunga qadar biz o'zimizni orzu umidlarimiz bilan yashaganmiz deyapsiz. Ko'proq o'zimizni o'ylaganmiz deyapsiz. Klubga kelib esa biz bugun xalqni, jamiyatni, tengdosh yoshlarni umuman dardu tashvishlari bilan, quvonchlari bilan, ularning orzu maqsadlari bilan yashashni o'rgandim deyapsiz. Umuman o'ylaymanki, bugun davlat xizmatchisida ham aynan mana shu jihatlar bo'lishi shart deb o'ylayman va bugun mana shu klub a'zolarini safida qizlarimiz ham ko'p. Ular ham bugun yigitlardan qolishayotgani yo'q. Umuman bugun yangi O'zbekistonda bir gender tengligi masalasi oldinga qo'yilgan va bu klubda ham e'tibordan chetda qolmagan va mana shu yosh liderlarimizni safida bizning qizimiz ham bor. Bugun siz aynan mana shu kelajak lideri, mana shu yoshlar, yosh mana lider sifatida o'zingizni tengdoshlaringizga nima bera olyapsiz? Avvalambor assalomu alaykum. Men kelajak liderlari klubi a'zosi Ojimal Mingbayeva bo'laman va shu bilan birgalikda Namangan davlat universiteti pedagogika psixologiya fakultetida talaba hamman. Hozirgi kunda haqiqatan ham aytib o'tdingiz, ayollarga, ayollarning rahbariyat tizimidagi demak faoliyatiga juda ham katta urg'ular berilmoqda va hozirgi kunda nafaqat yoshlarga, balki qizlarga, ayollarga ularning imkoniyatlari keng ochib berilmoqda. Biz qizlar, ayollar mana shu imkoniyatlar chegarasiz ravishda foydalana olishimiz kerak va ushbu klub ham ana shu imkoniyatlardan foydalanish uchun bir imkoniyat ravishda bizga ochib berilgan deb aytsam mubolag'a bo'lmaydi. Qolaversa, o'zimni doiramdan kelib chiqadigan bo'lsam, insonlarga, ayollarga, qizlarga ijtimoiy psixologik yordam ko'rsatish juda ham bu kerakligini anglab yetdim. Avvalo haqiqatan ham aytib o'tishganlaridek, ayollar, qizlarga rahbariyat, jamiyat tizimida nima deydi, rahbar tizimida juda ko'p ayollarimiz ishlamagan bo'lsa-da, hozirda ularning rahbarlik faoliyatiga demak qiziqayotgan, o'zlarini liderlik qobiliyatini demak shakllantirayotgan va lider sifatida, lider ayol rahbar sifatida o'zini ko'rayotgan yoshlarimiz, qizlarimizga juda katta imkoniyat bor va mana shu imkoniyatlarni biz tumanlarda, hududlarda, mahallabay ishlash tizimida ham hattoki ko'ryapmiz. Psixologik treninglar o'tkazganimizda ular bilan liderlik qobiliyati bo'lgan qizlarni alohida shakllantirib, ularni ham mana shu klubimizga a'zo bo'lishlari va ularni ham kelajakda demak jamiyatimizga foydali o'zlarini bir tashabbuslari bilan, tashkilotchiliklari bilan chiqishga undayapmiz. Bir so'z bilan aytganda biz ularga motivatsiya beryapmiz va qolaversa aytiladi-ku, agar ayol ma'naviyatli bo'lsa, tarbiyali, axloqli, ma'lumotli bo'lsa, butun bir millat ham xuddi mana shunday bo'ladi deb bu bejizga aytilmagan. Bizda ayollarimiz faqatgina oshxona rahbari emas, balki jamiyatda ham o'zini o'rniga ega bo'lgan bir rahbar sifatida shakllana oladi va biz mana shu tushunchalarni keng miqyosda yoritib bera olamiz va ayol rahbar sifatida o'zimizni o'rnimizni topa olamiz. Rahmat sizga fikr mulohazalar uchun. Bugun aynan mana shu boshqaruv tizimida ham ayollar safini kengaytirish borasida bugun sizdek kadrlar bizga juda ham o'ylaymizki, bugungi yangi O'zbekistonga kerak deb o'ylayman. Umuman yoshlar mana kechagi tariximizga bundan 5 yil oldin e'tibor qaratadigan bo'lsak, aynan davlatimiz rahbari yosh kadrlarga juda katta ishonch bildirdilar. Bu ishonchni nimada ko'ramiz? Ularga imkoniyatni o'zi bir alohida bir mavzu. Qolaversa, o'sha nufuzli o'sha davlat boshqaruviga yosh kadrlarni qo'ya boshladilar va bunda eng asosiy tajribadan ham avval ularga o'sha sadoqat nuqtai nazariga alohida e'tibor berildi-da. Bu siz yoshlarga bo'lgan juda katta bu e'tibor va xalqni, davlatni, bugungi jamiyatni ishonchi deb bilaman. Ahror, mana siz ham mana shu klub a'zosisiz va bugun mana shu liderlar ichida ham bir lider yoshlarimiz deb siz ayta olaman. Bugun siz va siz klub a'zolari barchangiz ko'plab Namanganda liderlar bilan ko'rishyapsizlar, to'g'rimi? Umuman boshqaruv tizimida ishlayotgan kadrlar bilan ko'rishyapsizlar. Ularni bugun siz yosh sifatida baribir o'zingiz nuqtai nazaringiz bo'lishi kerak. Ularni yutuqlar, kamchiliklar nimada deb o'ylaysiz? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Ahrorbek Akbarman, kelajak liderlar klubi a'zosi. Haqiqatda aytib o'tdingiz, bu 3 oylik faoliyatimizda shaxsan meni o'zimda ham bitta katta yutuq tomoni o'sha siz aytgan rahbarlarning hayot yo'lini
samimiy aytib bera olganliklari va bu muloqotlar shunchaki bir tadbirbozlik uchun emas va shunday bizga yutuq bo'lyaptiki, har bir bizni Namanganning liderlari, rahbarlari bizga o'zini yutuq tomoni bilan qaysidir kamchilik tomonlarini ham baralla ayta olyapti. Mana shu bizning yutuq. O'zingni ham ko'ra olyapsizmi? Albatta, mana shu jihatni ko'ra bilganimizdan keyin, demak, bizda bitta tushuncha bo'lyaptiki, bugun hamma ko'p yoshlar rahbar bo'lishni istaydi, lekin rahbarlik mas'uliyati ham yuqori ekanligini angladik. Shu bilan birga bitta narsani chuqur anglab yetdimki, bu bugungi kundagi siyosat, mamlakatimizda olib borayotgan ichki siyosat, tashqi siyosatda prezidentimizni qanchalar bir katta shijoat bilan kirib bora olayotganliklari, ya'ni siyosiy irodani ko'rsata bilayotganliklarini biz anglab yetdik. Bugungi murakkab bir jarayonda nafaqat ichki siyosat, tinchlikni ta'minlash va xalqaro miqyosda bugun O'zbekiston baralla takliflarini aytyapti. Xalqaro tuzilmalarda bugun O'zbekiston shunchaki a'zo emas, har bir o'sha tuzilmalarda xalqaro tashkilotlar prezidentimiz dadil takliflarni berilyapti va eng quvonarlisi bu takliflar xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilyapti. Demak, bugungi davlat xizmatchisi eng birinchi o'rinda prezident olib borilayotgan siyosatni mazmun mohiyatini anglashimiz kerak. Chuqur anglab yetishimiz kerak. Bugun prezident jamoasida bo'ladigan yosh kadr, umuman aholini har bir qatlami tushunib yetish kerak. Yosh ulug'larimiz duolari bilan, yoshlarimiz esa yaxshi ta'lim olish bilan, biz yosh xizmatchilar esa avvalo tushunib yetish kerak. Bugun prezident qanday maqsad qo'yapti va bu maqsadlar qanchalar amalga oshirishda biz daxldorlik hissi bor. Mana shu narsani shakllantirishda Kelajak liderlar klubi bizga katta yordam berdi va bugun anglayapmizki, nafaqat soha mutaxassisi bo'lishimiz va islohotlarga hamohang yashashimiz va albatta bizda insoniy fazilatlar bo'lishi kerak. Bugun prezidentimiz xalq bilan muloqot qilinglar deyaptimi? Bilamiz, ba'zi bir muloqotlarda shunday ko'rinadiki, fuqarolarimiz bilishadi, ba'zi bir murojaatlarga ozgina bir vaqt kerak, iqtisodiy yechim kerak yoki huquqiy yechim kerak, lekin shunday bir xursand bo'lyaptiki, bugun fuqarolarimiz, bugun meni rahbar meni eshityapti deyapti. Men bugun qadrimni, o'z o'rnimni angladim. Demak, bugun mamlakatga kerak ekanman degan bugun baralla xonadonlarda yangrayapti. Buni bilasizmi, quvonarli jihat? Buni yosh avlod eshityapti. Demak, bugun daxldorlik hissi uyg'ondi. Mana shunday vaziyatda biz albatta tinimsiz ustimizda ishlashimiz, albatta islohotlarning yonida turishimiz kerak prezidentimiz. Chunki juda ham marra katta olindi va kelajakda mana taraqqiyot strategiyasi bilan tanishadigan bo'lsak, bu 7 ta banddagi amalga oshiriladigan juda ham katta marra olinyapti. Prezidentimiz so'nggi 5 yillikda ham katta marra oldilar va amalda biz ko'p narsalarga erisha oldik. Lekin yana bir narsani chuqur anglashimiz kerak. Bugun biz yutuqlar bilan havolanib ketish emas, balki yana ham ishtiyoq bilan ishlashimiz kerak. Chunki jahon hamjamiyatida turish uchun katta islohotlar qilinish kerak, katta qadam qo'yish kerak va eng katta yutuq mana shu narsani biz chuqur anglab yetdik. Men o'ylaymanki, endi biz haqiqatan o'zimizni prezident jamoasida deb hisoblasak bo'ladi. Lekin bu juda ham og'ir bo'ldi, siz aytib o'tdingiz. Juda ham mas'uliyat, xalq bilan ishlash, uni rozi qilish o'zi juda ham katta bir mas'uliyatligini biz amaliyotda anglab yetdik. Albatta, bu umid berdi. Bugun siz aytib o'tdingiz, bugun eng katta yutuq bugun oliy ta'limdagi shaffoflikni ta'minlashdan boshlandi. Ilgari shu qandaydir tanish bilishlik bilan yoshlarimiz o'qishga bo'lgan ehtiyoji yoki o'sha ishtiyoqi pasayib ketgandi. Chunki tanish bilishlik bo'lishi mumkin degan buni ongidagi bir qo'rquv, hadiksirash uni ilmdan chetlatib qo'ygan edi. Bugun esa baralla aytamiz, bolalar, yoshlarimiz o'z ustida ishlay olyapti. Ochiq maydonda va endi o'qishga kirgandan keyin ikkinchi bir qo'rquv bo'lardi. Ya'ni men o'zim ustida ishlasam, men o'zim xohlagan ishimda ishlay olamanmi degan bir kirish muammosi. Va u ham o'sha o'qish jarayonlariga ilm olishga xalaqit beradi. Lekin bugun baralla aytishimiz kerak, bugun yoshlarimiz agarda men ilmli bo'lsam, o'z ustimda doim ishlasam, salohiyat namoyon qila olsam, albatta o'zim xohlagan sohada ishlab, o'zim xohlagan darajada rahbar bo'la olaman degan ishonchni berishdi. Albatta bu bizga ertaga katta motivatsiya bo'ldi, hayotiy motivatsiya bo'ldi. Hozir mana sizlar fikr mulohazalaringizni eshitib, to'g'risi xursand bo'lyapman. Bugun sizlar jamiyatda kechayotgan, bugun davlatimizda kechayotgan yangilanishlarni, islohotlarni aniq maqsad nimaga qaratildi, shuni anglab yetyapsizlar. Shundan xursandman va bugungi taraqqiyotimizni asosiy mezonlaridan biri bu inson qadriga qaratilyapti-da. Bugun siz tayyor turishingiz kerak. Ertaga kimingizdir hokim bo'larsiz, kimingizdir vazir bo'larsiz, kimingizdir hokim o'rinbosari bo'larsiz va boshqa tashkilot rahbari bo'larsiz. Ishni nimadan boshlaydi bizni liderlar? Shuni maqsad qilib ko'ryapsizlar. Chunki sizlar barcha rahbarlar bilan bir kuningni, ko'p rahbarlarni bir kuningdan o'tkazyapsizlar, to'g'rimi? Sizdan eshitsak.
Endi bilasizmi, bu juda ham to'g'ri masala qo'yildi hozir, chunki mana prezidentimiz ham har bir mana hukumatga kelgan davrlardan boshlab xalqni eshitishni boshladilar. Xalqning dardini, umuman xalqning orzu istaklarini ro'yobga chiqarish masalasini eng asosiy ustuvor vazifa sifatida belgilab o'tdilar. Endi biz mana liderlarimiz ham faoliyatimiz davomida 3 oy davomida mana shu Ahrorbek aytib o'tgan strategiyani yuzaga keltirish uchun turli xalqning fikrini o'rgandik. So'rovnomalar o'tkazdik. Mana har bir lider, kelajak liderlar klubi a'zolari mana shu viloyatimizdagi 77 ta mahallaga kirib, o'sha yerdagi xalqning orzu istaklari, dardini, ularni ertaga rejalarini har bitta band bo'yicha o'rganib, ularni o'zlariga tahlil qildilar. Va men o'yladimki, ertaga biz ham kelajakda rahbar bo'lib, mas'uliyatli lavozimga keladigan bo'lsak, mana shu xalqni orzu istaklaridan kelib chiqqan holatda bugun va o'z navbatda buni mamlakatning rivojiga, uni taraqqiyotiga hissa qo'sha oladigan darajadagi o'zimizning bilim va tajribamiz bunga safarbar etishimizni bu yerda belgilab o'tdik. Demak, siz ishni xalq bilan ishlashdan boshlamoqchisiz, to'g'rimi? Xalqi orzu umidlari bilan tanishdan boshlamoqchisiz. Bu bugungi qarashlarga hamohang deb o'ylayman. Umuman bugun yoshlar bilan ishlash masalasida mutlaq bir yangi qarashlar, yangi nuqtai nazarlarni ko'ryapmiz. Bugungi mana shu davramiz ishtirokchilari ham mana shu natijalar, mana shu qarashlarni bir misoli deb ayta olaman va bugun nafaqat mana shu yoshlarni eng chekka qishloqlarda ham, markazlarda ham ular e'tiborda va yana bugun yangi tizim qo'yilyapti. Mahallalarda ham yoshlar bilan ishlaydigan yosh kadrlar, vakillar qo'yilyapti. Bu ham O'zbekistonning buguni va ertasiga xizmat qiladi. Bugungi suhbatimizni qizg'in jarayonlar bo'lsa-da, mana shu joyda, mana shu fursatlarda yakunlaymiz. Jonli muloqotda ko'mak bergan O'zbekiston 24 telekanalining ijodkorlariga va Namangan viloyat teleradiokompaniyasining texnik xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz. E'tibor uchun rahmat.